Assalomu alaykum, YouTube chorva ishqibozlari. Mana mana bu Titanik degan sigirimizni tug'ishini kutganlar ko'p edi. Alloh nasib qilsa mana bu sizlarga qarab turibdi, salom duo. Hali usti ham qurigani yo'q bizoni. Erkak o'g'il bola. Endi ism qo'yamiz bunga, xudo xolisi kevrasizlar. Ismini qo'yib tayyor qilib qo'yamiz kelguningizcha. Mana turishga harakat qilyapti bizo. Hozir tug'dirib oldik. Buni tug'ishini kutganlar juda ham ko'p edi. Hurmatli do'stlar, kelaverasizlar. Sigirlarimizda ko'p. Bu hozir raddum tug'ish jarayoni bo'ldi. Mana soskalari ham juda katta sovardi, yelinni ham jarayon. Juda boshqacha sigir. Buni ko'pchilik qanaqa tug'arkan, nima tug'arkan deyishyotdi. Mana esanamo xudo xolisa tug'di. Mana bizo boshini ko'tarib turibdi. Kelaverasizlar, hurmatli do'stlar. Titanik sigirimizda tug'di. Qobil hoca kemem, ko'p terakli qobil kemem ketdilar, umri ziyoratlar qabul bo'lsin deb qolamiz mana shu yerda. Ko'rarlar balki bizani. Mana ko'rasizlar xudo xolisa, kelinglar hurmatli do'stlar, sigirlarimiz ko'p keldi, yangi partiya sigirlarimiz.